Ben zaten kim? Ah dede de. Mana kakarap git o aldı. Var. Mana kakarap git o aldı. Siyetini yahmaz. Maşini mana kakarap durardı. Var. Mana kakarap git o aldı. Kimsen? Gnu Antilopa. Afrika savannalari ko'p xavf-xatarga boy bo'lganligi sababli bu jonivorlar omon qolish uchun o'z himoya usullarini o'ylab topishgan bo'lib, o'tkir nigohlar, yuqori tezlik, chidamlilik va jamoaviy aql-idrok har qadam so'ngisi bo'lishi mumkin bo'lgan Afrika cho'llarida tirik qolish imkonini beradi. Siz Zod Dunyo TV kanalida. Bugun bizning diqqatimiz markazida bir qarashda o'zini himoya ham qila olmaydigan, biroq kerak bo'lsa yirtqichlarni boplab adabini berib qo'yadigan va sayyohlik hayot tarzini olib boradigan jonzot. Aniqrog'i Gnu antilopasi bo'lib, ularning yashash tarzi bilan tanishib chiqamiz. Umid qilamanki, kanalga obuna bo'lib, bu ko'chmanchi jonivorni likesiz qoldirmaysiz. Yaxshilar, o'rnashib oling. Biz esa boshladik. Gnu antilopasi sayyohlik turmuş tarzini olib borib, bu unga savanna va cho'lning og'ir sharoitlarida omon qolish imkonini beradi. Bundan tashqari, antilopa gnu sayyoramizdagi eng tezkor quruqlik hayvonlardan biri hisoblanib, Afrika va Osiyoning o'rmonlari yuteksliklarida o'zining ajoyib tezligiga va chaqqonligiga tayanib yashaydigan jonivor. Gnu antilopalari yuzlab va hatto minglab gnu antilopalardan iborat katta podalarda yashashadi. Poda bo'lib yashash, oziq-ovqat va suv manbalarini topishda, shuningdek yirtqichlar hujumidan omon qolish imkonini ham beradi. Gnu antilopalar asosan o'txo'r hayvonlar bo'lib, o't va past o'simliklar bilan oziqlanadilar. Biroq gnu antilopalarning hasharotlar, mayda sut emizuvchilar va qushlarni iste'mol qilgani ham kuzatilgan. Antilopa gnuni ikki turi mavjud va yashash joyiga qarab bir-biridan farq qiladi. Ya'ni odatiy qora va moviy rangdagi gnu antilopasi bo'ladi. Ha, aytgancha, gnu antilopasi gnu atamasini olishiga ularning gnu deb chiqaradigan tovushlari sabab bo'lgan. Qora yoki odatiy gnu antilopasining balandligi 111-121 cm va tana uzunligi 2 metrga yetadi. Tana vazni esa 160 dan 270 kg bo'ladi. Moviy rang gnu antilopa odatiy gnu antilopaga qaraganda biroz kattaroq bo'lib, ularning bo'yining balandligi 115-145 cm va vazni 168 dan 274 kg bo'ladi. Gnu antilopalarning kichikroq, ya'ni odatiy qora turlari o'rmon va botqoqlarda yashashga moslashgan bo'lib, odatiy qora gnu antilopalar moviy gnu antilopalarga qaraganda chaqqonroq. Ular yirtqichlardan qochish uchun tez va chaqqon harakatlar qila olishga qodir. Moviy, ya'ni kattaroq gnu antilopalar ochiq tekisliklar va savanna cho'llari uchun yaratilgan bo'lib, ular yirtqichlardan himoyalanish uchun asosan poda bo'lib o'tlashadi. Bu jonivorlar o'ta tajovuzkor va bir vaqtning o'zida vahimachi ham bo'lib, hayotiga tahdid bo'lganda aql bovar qilmaydigan harakatlarga qodir. Masalan, bu gnu ikkita katta urg'och sher uning ustiga chiqib olishiga qaramay, nafaqat oyoqqa turishga muvaffaq bo'ladi, balki sherlardan birini shoxlariga ko'taradi va boplab adabini beradi. Gnu antilopa hatto orqasida turgan sherga ahamiyat ham bermay, shoxidagi sherni adabini berishda davom etadi. Birozdan so'ng shoxidagi sherni uloqtiradi va hatto sherlarga qarshi gnu hujumga o'tadi. Bu gnu antilopasi esa akrobatikaning haqiqiy mo'jizalarini namoyish etishiga bir qarang, gnu pistirmaga duch kelib qoladi. Lekin aslo taslim bo'lish niyati ham bo'lmay, u birdaniga ikkita sherning ustidan sakrab o'tadi. Keyin esa suv havzasi orqali o'z yo'lini qisqartirishga qaror qiladi. Sherlar albatta gnuni ta'qib qilishda davom etishdi. Lekin sherlarning norozi yuzlariga qaraganda antilopaga yeta olishmaganga o'xshaydi. Antilopalarning juda muhim xususiyatlari o'tkir periferik nigohlaridir. Ya'ni, gnu antilopalar atrof muhitni yaqinlashtirib ko'ra olishga qodir bo'lib, bu gnu antilopalarga yirtqich yaqinlashmasdan oldin payqash imkonini beradi. Bu
Barcha antilopalarning shoxlari bo'lib, ayrim turlarda esa faqat erkak antilopalarda uchraydi. Gnu antilopa shoxlari asosan keratindan tashkil topgan mustahkam material bilan o'ralgan suyaklardan iborat bo'lib, biz odamlarning tirnoqlarimiz ham xuddi shu keratindan tashkil topgandek. Har yili tashlanadigan kiyik shoxlaridan farqli o'laroq, gnu antilopa shoxlari doim o'zlari bilan. Bu jonivorlarning yana bir ajoyib xususiyatlaridan biri ularning tuyoqlarida maxsus hid bezlari bo'lib, podadan qolib ketgan gnular podaga yetib olishi yoki podani topib olishi uchun tuyoqlari yordamida yerda maxsus hidlar qoldirishadi. Gnu antilopalar Afrikadagi eng keng tarqalgan o'ljalardan biri bo'lib, ular ko'pincha gepardlar, sherlar, sirtlonlar, timsohlar, pitonlar, yirik qushlar va boshqa yirtqichlarning o'ljasiga aylanishadi. Gnu antilopalarning ajoyib tezligi tufayli ko'plab yirtqichlar ularga pistirmadan yoki podadan ajralib qolgan yolg'iz gnuga hujum qilishni afzal ko'rishadi. Biroq gnu antilopasi bir qarashda o'zini himoya qila olmaydigandek tuyulgani bilan, u o'zini osonlikcha xafa qildirib qo'ymaydi. Ularning katta kuchli tanalari va o'tkir shoxlari ularga hujum qilmoqchi bo'lgan har qanday yirtqichlardan himoyalanish imkonini beradi. Bundan tashqari gnu antilopalar juda epchil hayvonlar bo'lib, yirtqichlardan qochish paytida yo'nalishni birdan o'zgartirishlari mumkin. Gnu dushmanga jiddiy qarshilik ko'rsata olib, masalan sher gnu antilopaga hujum jarayonida o'ta ehtiyot bo'lmasa, gnu antilopa sherni hayotiga nuqta qo'yadigan jiddiy jarohatlar yetkaza olishga qodir. Oldinroq aytganimdek, gnu antilopalar odatda har birida dominant, ya'ni hukmron erkak gnu antilopa bo'lgan juda ko'p sonli to'dalarga birlashishadi. Podaning soni bir-biridan biroz farq qilishi mumkin bo'lib, ba'zi podalar 10 yoki 20 tadan ko'p bo'lmagan antilopalardan tashkil topadi. Boshqa podalarda esa 1000 ta antilopalar bo'ladi va bu o'ta hayratlanarli ko'rinadi. Bu podalar yilning ma'lum vaqtlarida oziq-ovqat u yaylovlarini va suv havzalarini izlab, katta migratsiya, ya'ni bir hududdan boshqa hududga hamda uzundan-uzun masofalarga ko'chib o'tishlari mumkin. Bu jonivorlar asosan ko'chish davrida poda ichida qolishni va aslo tarqalmaslikni afzal ko'rishadi. Bundan tashqari, bu vaqtda podada kamida 500 ta gnu antilopasi bo'lishi mumkin. Ko'chish davrida bu poda soatiga 55 km tezlikda deyarli yarim soat davomida to'xtamay yugura olishga ham qodir. Bu tuyoqli jonivorlarning ko'chkisini na daryoning tez oqim suvlari, na masofalar, na yirtqichlar to'xtata olishga qodir. Garchi ba'zi yirtqichlar tavakkal qilib, holdan toygan antilopani tutishga harakat qilishadi. Masalan, timsohlar daryoni suzib o'tayotganlarni, sherlar, qoplonlar va sirtlonlar podadan qolib ketgan yoki adashib qolgan antilopalarni tutishga harakat qilishadi. Ammo bu yo'qotishlarning barchasi minglab gnular uchun dengizdan bir tomchi bo'lib, bu yo'qotishlar hatto sezilmaydi ham. Gnu antilopalar podasi yashil va unumdor yerlarga yetib kelganlarida oziq-ovqat haqida qayg'urmay, antilopalar yagona to'g'ri qaror qabul qilishadi, ya'ni nasl qoldirish haqida o'ylashadi. Juftlashish vaqtida super poda kichik guruhlarga bo'linib, erkak gnu antilopalar poda yetakchiligi uchun bir-birlari bilan jang qilishadi va g'olib erkak gnular podaga yetakchilik qilishga, shuningdek podalardan biriga bosh bo'lishga va ko'payish huquqiga ham ega bo'ladi. Gnu antilopaning homiladorligi 8 oy davom etadi va bitta bola tug'adi. Buzoqchalar tug'ilishi bilanoq yugura olishga qodir bo'lishadi va 1 oy ichida kattalar kabi o'tlay ham olishadi. Biroq, go'daklarni oldinda chidash kabi chidamlilik sinovi kutib, minglab kilometrlik yo'l mashaqqati va barcha yirtqichlarning hujumini hisobga olganda buzoqlarning 3tadan faqat bittasi omon qoladi. Ammo omon qolgan gnu antilopachalar esa 20 yil umr ko'rishlari mumkin.
Antilopa gnurlarning terisi yoki go'shti hech qanday qiymatga ega emasligi va brakonyerlar va ovchilar uchun bu jonivor unchalik qiziq emasligini hisobga olganda. Shuningdek, oxirgi hisob kitoblariga ko'ra, antilopa gnurlarning soni 1,5 millionga yaqin bo'lib, bugungi kunda ularning populyatsiyasiga, ya'ni miqdoriga hech qanday tahdid yo'q. Umid qilamanki, bu g'aroyib va sayyoh antilopa gnu haqidagi videoroligimiz sizga yoqdi deb. Agar shunday bo'lsa, videoga baho berib kanalga obuna bo'ling hamda qo'ng'iroq tugmachasini yoqib qo'yishni unutmang va izohda o'z fikrlaringizni bildiring. Keyingi videoroliklarimizda qaysi hayvonlarni ko'rishni xohlardingiz? Buni ham izohga yozib qoldiring. Men esa siz bilan ma'lum bir vaqtga xayrlashaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, omon bo'ling.